بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله أنفال سورة رسل حسن بصري عطاء ابن رباح جابر ابن عبد الله رضي الله تعالى عنهم لرأيت الدركم أنفال سورة مدينة منورة بدر دا نازل بولغان سورة لردن دب أيت دلر أنفال سورة باشد الله تعالى يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول دب باشلايد يعني بو قرآن الكريم ده بر نيچة آياتلر بار كي يسألونك دب باشلند يعني سيزدن سورة شده اي رسول الله صحابالر كيلب سيزدن سورة ايدلر بنا قبر نيچة آيات بار صحابة اكراملر پیغمبر عليه الصلاة والسلام يه سوال بلن مراجعت خلدلر يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْأَهِلَّةِ آي تغرسده سيزدن سوره ايدلر يَسْأَلُونَكَ عَنِ الشَّهْرِ الْحَرَامِ حرام قلنگن حرمتلي آيلر تغرسده سيزدن سوره ايدلر بو يرده يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْأَنْفَلِ صحابه كراملر كيلب انفال تغرسده پیغمبر عليه الصلاة والسلام دن سوره شده Anfal degani o'ljalar degani, ya'ni jangdan keyin, urushdan keyin olingan o'ljalarning taqsimoti to'g'risida ey Rasululloh sizdan so'rashadi. Badrda musulmonlar katta o'ljaga sazovor bo'lgan edilar. Mana shu o'ljalar tushgandan keyin sahoba ikromlar buni payg'ambar alayhissalom qanday taqsimlasalar kela fikriga borishdi. Badr musulmonlar bilan mushriklar o'rtasidagi bo'lgan birinchi jang. Badr musulmonlarga tushgan birinchi o'lja. Musulmonlar jamiyati jips jamiyat edi, yaxshi jamiyat edi, bir-biriga muhibbu mehribon edi. Mana shu o'ljalar tushgandan keyin savol-javob boshlandi. Nima bo'ladi bu mol? Qanday taqsimlanadi? Nima qo'yishadi degan o'zaro savol-javoblar bo'ldi. Demak, mol kelganda savol bo'ldi. Mol kelganda o'zaro fikrlar bir-biriga qarama-qarshi bo'ldi. Mol kelganda bir-birlariga nisbatan savol-omuz narsalar paydo bo'ldi. Ya'ni bu o'ljani olinishida, kelishida kimning hissasi ko'p, kimning mehnati ko'p va hokazo. Alloh taolo darhol payg'ambar alayhissalomga oyatlar nozil qildi. Qulil anfalu lillahi var rasul. Tushgan o'lchalarni taqsimoti Allohniki va uning rasuliniki. Tamom. Fattaqulloh va aslihu zata baynikum va atiyulloh va rasulahu in kuntum mu'minin. Fattaqulloh Alloh taolodan qo'rqinglar, taqvo qilinglar. Va aslihu zata baynikum o'zaro oralaringizni kelishtiringlar, isloh qilinglar. Allohga itoat qilinglar, payg'ambar alayhi salatu vasallamga itoat qilinglar. Agar sizlar mu'min bo'lsangizlar. Xo'p, mu'minlarning sifatlari qanaqa? Innamal mu'minuna allazina idza zukirallohu wajilat qulubuhum. Haqiqiy musulmonlar Qur'on tilovat qilinganida ularning qalblari titrab turadi. Wa idza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Oyatlar tilovat qilinganida Qur'oniy oyatlarni tilovatini eshitaversalar, uni tushunaversalar, ishonchlari yana mustahkam bo'lib boraveradi. Va ala robbihim yatavakkalun. Ular robbilariga tavakkal qiladilar. Allazina yuqimuna as-solah va mimma razaqnahum yunfiqun. Ular namozlarini o'z vaqtida farz va vojibotlariga rioya qilib ado etishadi va Parvardigor ularga bergan ne'matlardan, moddiy imkoniyatlardan infoq ihson qilishadi. Ulaika humul mu'minuna haqqo. Haqiqiy mu'minlar o'shadirlar. Lahum darajatun inda robbihim va mag'firatun va rizqun karim. Ular uchun robbilari nazdida darajotlar bor va mag'firat, robbining kechirishligi bor va katta ajrlar bor deb Alloh taolo marhamat qiladi. Bu oyatlarda bir necha kalimalar borki, mufassirlarimiz bu kalimalarga to'xtalib o'tganlar. Vajilat qulubuhum.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم مسلمانlar haqiqiy mu'minlar shunday kishilarki Alloh taoloni zikri bo'lganida Alloh taoloni zikri qilinganida qalblari titraydi. Vajilat degani dedilar olimlar, mufassirlar, lug'at olimlari qush yomg'irga qolganda qanday pirillab turadi? Musulmonning qalbi Allohni zikrini eshitganda mana shunday holatga keladi. Kamalul ma'rifa va thiqatul qulub. Imom Qurtubiy aytadilar. Kimning qalbi shu holatga keladi? Ma'rifati mukammal bo'lgan bandalarni holatlari, qalblariga ishonch mustahkam bo'lgan bandalarni holatlari shu holatga keladi. Haj surasining 34-35 oyatida Alloh taolo va bashiril muhbitin Alloh taologa inobat qilib qaytuvchilarga xushxabar bering. Allazina iza zukirallohu vajilat qulubuhum. Ular ham Alloh zikr qilinganida qalblari titraydi. Alloh taoloning azobidan ular cho'chiydilar. Demak, qalbi titraydigan qalblar, kishilar bu orif qalblar. Xudoni taniydigan qalblar, Alloh taoloning buyukligini, azamatini taniydigan qalblar orif qalblar bular. Alloh taolo Moida surasining 83 oyatida va ida sami'u ma unzila ilar rasuli taro a'yunuhum tafiyudu minad dam'i mimma arafu minal haqq yaquluna robbana amanna faktubna ma'ash shahidin. Ularni holatlarini Alloh taolo yana sharhlaydi. Va iza sami'u ma unzila ilar rasul. Orif qalblar, Allohga qaytadigan qalblar, Alloh taoloni taniydigan qalblar vaqtiki payg'ambar alayhi salatu vassalomga nozil bo'lgan narsani eshitganlarida u nima? U Qur'on. Ular Qur'on eshitganlarida payg'ambar alayhi salomga nozil bo'lgan kalomni eshitganlarida holatlari qanday bo'ladi? Tafiyu a'yunuhum minad dam'. Ularning ko'zlari jiqqa yoshga to'ladi. Mimma arafu minal haqq. Bu kalomni haqligini bilganlaridan, orif qalb sohibi bo'lganlaridan. Ular nima deydilar? Robbana, ey Robbimiz. Amanna. Payg'ambar alayhissalomga nima nozil bo'lgan bo'lsa, mana shunga iymon keltirdik. Faktubna ma'ash shahidin. Bizlarni shohidlardan yozgin. Ya'ni Allohning kalomini, Allohning dinini eshitib, mana shunga amal qilguvchilardan yozgin deb ular aytadilar. Vajilat qulubuhumni ma'nosi shu. Qalblari titrab turadi. Qalblari Xudoning azobidan qo'rqib turadi. Qalblari Alloh taoloni hamisha tanib turadi. Ana o'sha qalb mukammal ma'rifatga yetgandan keyin ko'zlardan yosh chiqadi. Ko'zlar nima uchun quriydi? Didalarga nima uchun ashk kelmaydi? Qur'on o'qilganda nima uchun zerikish paydo bo'ladi? Qalblar qotsa shunday bo'ladi. Qalb qotsa didaga nam kelmaydi. Qalb qotsa Qur'on bilan boshqa kalom o'rtasida farq qolmaydi. Qalb qotsa Qur'on eshitilganda zerikish keladi. Shaytonning boshqa kalomlari behuda lag'v eshitilganda rohat, vaqtni bemalol o'tkazishlik keladi. Bu asli qalbning qotganidan dalolat. Demak, mezon buzilgan. Demak, tamiz qilish xususiyati yo'qolgan. Demak, u og'iz kasal. Unga shirinlik ham, sho'rlik ham, achchiqlik ham birdek. Farqi yo'q. Chunki uni o'zi kasal. Ayb ovqatga emas. Shirinni tabiati shirin. Achchiqni tabiati achchiq, sho'rni tabiati sho'r. Lekin og'iz kasal, shuning uchun unga bir xil farq qilmaydi. Qalb kasal bo'lsa, vajilat qulubuhum bo'lmasa, qalbga oriflik bo'lmasa, qalbga Xudoni tanish bo'lmasa, Qur'ondan lazzat ham bo'lmaydi, ko'zlar ham yoshlanmaydi, har lahzaga inson soatga qaraydi.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم حقيقي مؤمنلر إنما المؤمنون بيرجع ألف لام للتعريف حقيقي مؤمنلر الله نك هلامني إشتكند قلب لرد تريد وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا أني عند آياتنا دوامه مسلمانلرني ينا قلبي حالتلر Allohning oyatlari tilovat qilinganida ularni iymonlari, tasdiqlari, ishonchlari yana ziyoda bo'ladi. Ulaika humul mu'minuna haqqo. Ana o'shalar haqiqiy musulmonlardirlar deb Alloh taolo aytadi. Zadathum imanan va ala robbihim yatavakkalun. Ular robbilariga tavakkal qiladilar. Tavakkalni Ibn Kathir aytadilar, tavakkal nima degan o'zi? Robbimga tavakkal qildim degan nima degani? Tavakkal asli o'zi suyanish, ittika, suyanganni tavakkal qilgan deydi. Ibn Kasir aytadilar, la yarjuna g'ayrahu va la yaqsuduna illa iyyahu va la yaluzuna illa bi janabihi va la yatlubuna al-hawaija illa minhu va la yarjuna illa ilayhi va ya'lamuna annahu ma sha'a kan va ma lam yasha' lam yakun. وأنه المتصرف في الملك وحده لا شريك له ولا معقب لحكمه وهو السريع الحساب Allohga tavakkal qilish deydilar Ibn Kathir yagona Allohdan umid qilish yagona Alloh tomon talpinish yagona Alloh taolodan bosh pana so'rash ehtiyojlarni hammasini Alloh taolodan qilish Alloh taologa rag'bat qilish va bilish Alloh xohlagan narsa bo'ladi. Alloh taolo xohlamagan narsa bo'lmaydi. Butun mulkka tasarruf yagona Parvardigorniki. Uning sherigi yo'q. Uning hukmini kech qoldiradigan, orqaga suradigan biror bir kuch, qudrat sohibi yo'q. Allohning hisob-kitobi qattiq. Said ibn al-Jubayr rahimahulloh aytadilar, "At-tavakkul alalloh jima'ul iymon." Alloh taologa tavakkal qilishlik iymonning yig'indisi deydilar. Ya'ni iymonning yig'indisini hammasi Xudoga tavakkal qilishlik. Mana shu ma'noda Allohga topshirishlik, Allohga inobat qilishlik, Parvardigor olamni mutloq tasarruf sohibi deb e'tirof qilib iymon keltirish ana bu Xudovandi Karimga tavakkul deb Said ibn Jubayr radhiyallohu ta'ala anhu aytadilar. Va ala robbihim yatavakkalun. الذين يقيمون الصلاة شنداي مؤمنلر نمازنو اوقيدلر الله تعالى حقيقي مؤمنلرنى برينچ قلبلردن باشلدي قلب اصلاح بوسا ichki dunyo pokiza bo'lsa ana undan keyin tashqi dunyoning holati tatiydi ichki dunyolari shu ular Allohning zikrini eshitganda qalblari titraydi Qur'on o'qilganda iymonlari mustahkam bo'ladi robbilariga tavakkullari qattiq mana shu joydan ular namozlarini o'qiydilar farzni farz naflni nafl sunnatni sunnat namozni ichidagi ruku sajda qiroat tilovat hammasini joyiga qo'yadilar va mimma razaqnahum yunfiqun va ular Alloh taolo ularga bergan moddiy imkoniyatlardan infoq qiladilar zakotni vaqtida beradilar farz qilingan, vojib qilingan nafaqalarni vaqtida beradilar. Ehsonlari kanda emas. Xo'p, demak qalbi shunday. Ibodati shunday. Ular kimlar? Ulaika humul mu'minuna haqqo. Haqiqiy mu'minlar mana shular. Bizlarga aytadi, bu haqiqiy usta. Bu haqiqiy o'qituvchi. Bu haqiqiy shafyor. Demak bu haqiqiy mu'min. Qanaqa mu'min? Tili ham qalbi ham a'zolari ham salim bo'lgan mu'min haqiqiy mu'min deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. Man jama'a baynal i'tiqodi val amal fa huwa al mu'minu haqqo. Kimiki e'tiqod bilan amalni jamlasa haqiqiy mu'min o'sha bo'ladi deb olimlarimiz marhamat qiladilar. Lahum darajatun inda robbihim. Ular uchun robbilari nazdida darajalar bor darajalar yuqori maqom manzilalar bor lahum mag'firah yughfaru lahumus sayyiat va yushkaru lahumul hasanat
ularni yomonliklari kechiriladi, ularni yaxshiliklari qabul qilinadi deb olimlarimiz marhamat qilganlar. Ula ikalahum mag'firatun va rizqun karim. Karim degani yengil, yaxshi rizq bor. Qanaqa rizq? Karamli rizq bor. Dunyoda ham rizq bor, oxiratda ham rizq bor deb Alloh haq subhanahu va taolo marhamat qiladi. Xo'p, azizlar, savol nima to'g'risida edi o'zi? Savol qolib ketdi u yoqqa. O'ljalarni taqsim qilinishi to'g'risida edi. Yas'alunaka anil anfal. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan kelib so'ragandilar, o'ljalar qanday taqsim qilamiz? Alloh taolo oyat nozil qildi. Alloh taolo oyat nozil qildi. Payg'ambarga itoat qiling. Haqiqiy mu'minning holini bayon qildi. Bir necha oyatdan keyin o'ljalarni qanday taqsim qilinishini aytdi. Alloh taolo bu bilan sahobalarga va ulardan keyin biz sizga dars berdi. To qalb to'ymasa, qalb to'g'ri bo'lmasa, iymon bo'lmasa, e'tiqod bo'lmasa, odamlarga qancha mol bersang ham tatimaydi. Qancha narsa bersang ham ularni ko'zlari to'ymaydi. Alloh taolo aytdi. Anfoldan olasizlar. Bu molni o'tgan ummatlarga o'xshab osmondan olov tushib olib ketmaydi. Payg'ambar alayhissalom rasullaringiz yonlaringizda bu payg'ambar uyida bir savat xurmosi bo'lsa, to shu xurmoni chiqarib bermagunicha hayot unga totimaydi. Namozdan yugurib chiqib ketadi. Yo Rasululloh, nima buncha shoshilib kirib ketdingiz? Kecha menga bir hadiya keluvdi. O'sha esimga tushdi. Bir kechadan beri uyimga ekan. Shuni chiqarib berdim. Tamom. Payg'ambar alayhissalom vafot qildilar. Savutlari bir kishini nazdida garovga qo'yilgandi. Uning o'rniga arpa olingandi. Payg'ambar alayhissalom vafot qildilar. Uylariga ikkita odam tuyadigan narsa yo'q edi. Ey sahobalar, anfolni payg'ambar taqsimlaydi. Hammalaringizga beradi. Lekin qancha bersa ham, toyinki e'tiqodlaringiz, amallaringiz, musulmonliklaringiz durust bo'lmas ekan, bu mol sizlarga tatimaydi. Bu mol sizlarni urushga, janjalga, o'zaro nifoqqa, o'zaro nizoga olib keladi deb Alloh taolo marhamat qilib, toyinki ma'naviy to'qlik bo'lmaskan, moddiy to'qlik yaxshilikka olib kelmasligini Alloh haq subhanahu va taolo ta'limini bu suraga beradi. Parvardigor olam, iymonimizni mustahkam qilgin, e'tiqodimizni mustahkam qilgin, qalbimizni salim tutgin. Iloho, dunyoda bizlarga kifoya qiladigan, boy badavlat yashashlikka imkoniyat beradigan, iloho, oxiratda savol javobi bo'lmaydigan molu dunyoni nasibu muyassar aylagin. Allohumma ij'alna minal mu'minina haqqo ulaika lahum darajat va mag'fira va rizqun karim bi rahmatika ya arham.